Assalomu alaykum yurtdoshlarimiza. Sog'misizlar, salomatmisizlar? Retro ishqibozlarini O'zbekiston xalqimizga, mani yoshim 66 da, familiyam Husanov, ismim Halilullo. Man mashinam 75-yil. Man uni gazda boshqasida yurmayman, benzinda yuraman. Bu mashinaga ishqibozchiligimiz bor. 800 ming pensiya olaman. Nevaralarimni olib boradigan joyimga olib boraman, o'qishiga, ishiga olib boraman, olib kelaman, bog'chadan olib kelaman. Mani yangi mashina olishga hech qanaqa sharoitim ham yo'q, boshqasi ham yo'q. O'zi sizlardan iltimos, o'rtoq prezidentimizga iltimos. Shu o'tirgan shu lozimligilarga, shunga ruxsat berganlarga iltimos tag'in. Shu narsani atmay qilsanglar, bu man ko'pchilikni nomidan, o'zbek yigitlarini ishqibozchilik retro mashinalarini nomidan iltimos qilib so'rab qolamiz. Shuni qoldirsanglar, atmay qilsanglar degan niyat bilan sizlarga обращаться qilyapmiz. Rahmat eshitganlarga. Tani joninglar sog' bo'lsin. Hammasini joy joyiga tushirishinglarni iltimos qilib so'rab qolamiz.